Kuyov bolalarimiz, uylanganlar qaysi tomonda, uylanganlar? Uylanganlar. Uylanganlar, o'ngga o'tinglar. Bir dona xolos. Bir dona xolosmi? Voy, bir kishi. Sizga sabr tilaymiz. Kuyov bolaga ham sabr. Baxtli bo'ling, aka. Uylanganlarda kuyov bolaga hozir rahmi kelyapti. Kuyov bola, baxtli bo'ling. Uylanmaganlar lekin havas kelyapti, to'g'risi. Havas kelyapti. Mana, uylangancha darrovdan lablarga uch tosh ketibdi. Chunki uyda general borda hozir, endi bularni uyda general. Aytadi-ku, seni bilmadim uyda kim kutyapti, meni uyda sher kutyapti, deydi. Demak, qo'shig'imiz kuyov bola, kuyov jo'ralar nomidan, uylanmaganlar nomidan. Uylanmaganlar nomidan ketdi sizlarga. Uylandim deb unutvormang bo'ydoqlarni. Choyxonayu yog'li palov to'ralarni. Yana bitta. Uylandim deb unutvormang. Jo'ralarning ovozi eshitilmayapti. Bular hali uylanganmi, uylanmaganmi bular? Uylanmagan, ha? Uylandim deb unutvormang. Ana endi o'zlaring ko'rsatdilar. Choyxonayu yog'li palov to'ralarni. Ahey! Endi tepib, kuyov bola. Endi tepib o'tmang paqir qo'ralarni. Birgalikda. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Hadi birgalikda. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Ahey! Ha! Ya hey! Mana shu joylari zo'rda. Onajon, kelinlar qulluq bo'lsin. Qiz qulluq bo'lsin. Xudo xolasa, bu kelinimiz yangida. Uxlab qolsa kechirasiz, kuyov bolamni. Kech tursa kechirasiz. Kechirib, kechirib oxiri o'rganib qolasiz. Onajon, endi siz ham qaynonasiz. Yo'q. Kelin bola uxlab qolsa uyg'otasiz. Otamiz qanday? Otamiz shu yerdalarmi? Otajonim, endi siz ham qaynotasiz. Ukajonim uxlab qolsa uyg'otasiz. Mana tushirgan so'ybosh qulub sizga aytilgan joylarda. Xudo xolasa, bir yildan so'ng, voy, bir yildan so'ng, Xudo xolasa, Xudo bersa, mana shu chillaxonada turibmiz. Hasan Husan yo bo'lmasa Fatima Zuhro nabiralar o'ynotasiz. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Ey, qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, kuyov bola, qulluq bo'lsin. Hop. Eng zo'r joylari keldi edi. To'yboshlarimiz, sizlar bemalol bu joyda kuyov bola ozgina uyalishi mumkin. Shuning uchun sizlarga ruxsat beramiz. Eng qiziq yerlari bu bo'ydoqlarga atalgan joylari, chunki bo'ydoqlar bu kunlarda hali ko'p kutadi. Uylanganlar lekin kutib bo'lgan. Ey uka, hozir aytib o'tgandek, uylanganlar rahmi, uylanmaganlarni havasi kelyapti. Havas kelganlar bir uylansa tezroq, keyin sizni boshiga tushganini biladi. Vaqt ham o'tmay buncha endi emillaydi. Vaqt ham o'tmay endi buncha imillaydi. Shuhratjon ukamni yuraklari chimirlaydi. Hozir nima qilmayapti? Sahna qilmayaptimi? Oy, sahna qilmayapti, ehtiyot bo'linglar. Hozircha sahna qimillab turursin. Hozircha sahna qimillab turursin. Birozdan so'ng nima bo'ladi birozdan? Voy, Bularni tez uylash kerak. O'ziga orqasidan. Birozdan so'ng. To'xtanglar, Birozdan so'ng. Pardalari qimirlaydi. To'shni uylash kerak bu bolalarni. Uylash kerak, bilarkan. Birozdan so'ng chimildiqni pardalari qimillaydi. Qutlug' bo'lsin kuyov bola, qutlug'. Qutlug' bo'lsin kuyov bola, qutlug' bo'lsin. Mazza. Qutlug' bo'lsin kuyov bola, qutlug' bo'lsin. Ey bola, ha. Ahe, ahe. Shu joyda qo'shig'imiz tamom bo'ldi.